Birinchi raqamli bo'lish. Shunchaki bir marta emas, 20 yil ketma-ket. E'tirof va shon-shuhratdan ham yuksakroq. Bu tajriba va xatolar orqali erishgan yutug'imiz haqida. Rekordlardan ham muhimroq. Bu sizni nima hayajonga solishini anglash bilan o'tgan 20 yillik yo'limiz. Bu bilimlar orqali biz endi birinchi qadamni qo'ymoqdamiz. Samsung taqdim etadi Vision AI televizori. Biz o'rgangan barcha bilimlar istagingizni ro'yobga chiqarishimizda yordam beradi. Istaklaringizga munosib Samsung Vision AI.